Yanda kosinüs funksiyaga dair ayrim funksiyalarının grafiklerini çizişini görəmiz. Birinci misal, y-dən kosinüs x qoşub 3 funksiya grafikini çizin. Bu funksiya grafikini çiziş üçün dastlab kosinüs x funksiya grafikini çizəmiz. Rasında kosinüs x funksiya grafiki çizilgən və berilgən. Bu grafiğini biz 3 birlikke, yukarıya, y oqiga paralel sürüp, biz kosinüs x qoşub 3 funksiya grafikini hosil qilamiz. Mana bunu biz grafikda ko'ramiz. Mana grafik y oqi yo'nalishida yuqoriga 3 birlik surilyapti. Mana surildi. Natijada biz y teng x kosinus x qo'shuv 3 funksiyaning grafikini hosil qildik. Endi ikkinchi misolga o'tamiz. y teng kosinus x minus 3 funksiya grafikini chizing. Bu funksiya grafikini chizish uchun yana biz y'den kosinüs x funksiya grafikidan faydalanamiz. Endi bu funksiya grafikini 3 birlikke y oqiga paralel ravishda pastga suramiz. Mana hozir grafikda ko'ramiz bunu. Va kosinüs funksiya grafigi pastga surilyapti. 3 birlikke surildi va natijada kosinüs x minus 3 funksiya grafigi hosil bo'ldi. Mana yana bir marta ko'ramiz. Pastga surilyapti. Nima uchun pastga suramiz? Chunki bu yerda minus 3. 3 birlikka pastga suramiz. Navbatdagi misol. Y teng kosinus x minus pi taqsim 3 funksiyaning grafikini chizing. Bu funksiya grafikini chizish uchun dastlab kosinus x funksiya grafikini chizamiz va bu grafikni pi taqsim 3 birlikka 10 ga suramiz. Bu yerda minus pi taqsim 3 shu sababli biz kosinus x funksiya grafikini 10 ga suramiz. Qancha birlikka? Pi taqsim 3 birlikka. Mana uni grafikda ko'ramiz. Mana grafik surilyapti. Mana natijada biz kosinus x minus pi taqsim 3 funksiya grafikini hosil qildik. Yana bir marta ko'ramiz. Navbatdagi funksiya y teng kosinus 4x funksiya grafikini chizing. Bu funksiyaning grafikini kosinus x funksiyaning grafikidan hosil qilishimiz mumkin. Buning uchun biz kosinus x funksiya grafikini y oq tomonga ikki tomondan siqamiz. Ya'ni o'ng va chap tomonlardan y oq tomonga qarab grafikni siqamiz. Mana uni grafikda ko'ramiz. Rasmda ko'ramiz. Mana iki tomondan siqilyapti. Y oq tomonga qarab 4 marta siqamiz. Natijada kosinus 4x funksiyaning grafikini hosil qilamiz. Yana bir marta ko'ramiz. Kosinus x funksiya grafikini demak 4 marta siqamiz. İki tomondan y oqiga qarab 4 marta siqamiz. Mana bu yerda nech marta siqilayotganligi ko'rsatilib borilyapti. Mana 4 marta siqildi va natijada y teng kosinus 4x funksiya grafigi hosil bo'ldi. Navbatdagi misol y teng kosinus x taqsim 3 funksiya grafigini chizing. Bu funksiyaning grafigini chizish uchun ham biz kosinus x funksiyaning grafigidan foydalanamiz. Mana rasmda kosinus x funksiya grafigi keltirilgan. Biz bu funksiya grafigini x oqi yo'nalishida ikki tomonga cho'zamiz. Mana hozir grafikda ko'ramiz buni. Necha marta cho'zamiz? 3 marta cho'zamiz. X oqi yo'nalishida ikkita tomonga, o'ng va chap tomonlarga. Natijada biz kosinus x taqsim 3 funksiya grafikini hosil qilamiz. Mana grafikni yana bir marta ko'ramiz. Mana kosinus x pi taqsim 2 da 0 ga teng bo'layotgan edi. Endi kosinus x taqsim 3 3 pi taqsim 2 da 0 ga teng bo'layapti. Ya'ni bu kesmaning uzunligi 3 marta ortdi.